Konstitutsiya asosiy qonunimiz hisoblanib, shaxs, jamiyat va davlat o'rtasidagi munosabatlarni tartibga soluvchi huquq normalari yig'indisi hisoblanadi. Davlatimiz rahbari tomonidan konstitutsiyaga O'zbekistonda o'lim jazosi taqiqlanadi degan muhim norma kiritilishi taklif qilindi. Yurtimizda o'lim jazosi taqiqlanishi konstitutsiya darajasida belgilanmoqda. Bu muhim asosiy omil hisoblanib, ancha yıllar oldin bekor bo'lgan o'lim jazosining konstitutsiya tomonidan kafolatlanganligini bildiradi. Inson qadri ulug'ligi o'zbek xalqi uchun eng katta qadriyatlardan biri ekanligidan dalolat beradi. Shaxs qanchalik og'ir jinoyat sodir etishiga qaramasdan o'lim jazosiga duchor bo'lmaydi. Yaratgan bergan inomni faqat yaratgan qaytarib olishi mumkin. Mamlakatimizda o'lim jazosi bekor qilinganligi konstitutsiya darajasida belgilanishi insonparvarlik nuqtai nazaridan O'zbekistonda inson qadri ulug'ligini isbotlaydi.